O'zbekistonda nasiya savdo bozori ishtirokchilari uchun axloq kodeksi ishlab chiqildi. Markaziy bank nasiya savdo bozori ishtirokchilarining axloq kodeksi loyihasini jamoatchilik muhokamasi uchun e'lon qildi. Kodeksda iste'molchi huquq va qonuniy manfaatlarini himoyalash, aholida qarz yuki oshib ketish xavfini kamaytirish ko'zda tutilgan. Dastlabki talablar axloq kodeksi qator talablarni o'z ichiga oladi. Masalan, nasiya savdo bilan shug'ullanuvchilar birinchi navbatda Fintex assotsiatsiyasi a'zosi bo'lishi lozim. Keyin ularga maxsus ishonch belgisi beriladi. Bunday belgi olgan nasiya savdo tashkilotlari ro'yxati assotsiatsiya saytida e'lon qilinadi. Ishonch belgisini olish uchun 2025-yil 1-noyabrgacha ixtiyoriy va yengillashtirilgan tartib ishlaydi. 2025-yil 1-noyabrdan esa ishonch belgisi olish tartibi to'liq va majburiy joriy qilinadi. Bunda yuqori yengillashtirilgan tartiblardan tashqari, tadbirkorlik subyektining kodeks talablariga muvofiqligi mustaqil baholovchi tashkilot tomonidan o'rganiladi. Muvofiqlik tasdiqlansa, keyin ishonch belgisi taqdim etiladi.